Barcha barchaga salom, efirda men Baxtiyor Turoxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Yaxshi mutaxassislarga mehnat bozorida doim talab kuchli bo'lgan. O'z ishining ustalariga xorijiy davlatlardan ham takliflar talaygina. Misol uchun Germaniyaga borib ishlash, tajriba orttirib qaytish uchun yangi imkoniyatlar taqdim etilmoqda. Oylik daromad ham ishga yarasha. Bugun studiyamizga tashrif buyurgan mehmonimiz bu borada batafsil ma'lumot beradi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Kimlarga va qanday ish taklif etilyapti? Hozirgi kunda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi va Germaniya Federativ Respublikasi o'rtasida shartnomalar mavjud. O'zbekistonlik mutaxassislarni Germaniyada ish bilan ta'minlash bo'yicha. Qaysi yo'nalishdagi mutaxassislar? Hozirgi kunda aynan Germaniyada defitsit bo'lgan yo'nalishlar bor. Hamshiralik, parvarish sohasi, undan keyingi o'rinda yuk mashinasi haydovchilari, texniklar, mexatronika sohasi, gastronomik sohalar, mehmonxona, restoran, xizmat ko'rsatish sohalari. Mazkur yo'nalishlarda ma'lum bir tajribaga ega bo'lish kerak. Ushbu sohada Germaniyada mutaxassis sifatida ishlashi istagida bo'lgan fuqarolarimiz albatta O'zbekistonda aynan shu sohada kamida kollej, texnikum yoki oliygoh bitirgan bo'lish kerak, qo'lida malaka diplomlari bo'lishi kerak. Aynan ushbu malaka diplomlarini birinchi biz O'zbekistonda tekshiruvdan o'tkazib, apostil, notarius va Germaniya davlatida uni tasdiqlanish jarayonlarini yo'lga qo'yamiz. Tasdiqlangan malaka diplomlari yana O'zbekistonga viza hujjati sifatida qaytib keladi va biz yurtdoshlarimizni aynan shu sohada o'rgangan sohasida Germaniyada ishlashi uchun viza hujjatlarini taqlaymiz va Germaniyaning O'zbekistondagi elchixonasiga taqdim etishiga ko'mak beramiz. Til bilish shart. Albatta, Germaniya har bitta chet ellik ishchisidan til bilimini so'raydi va aynan o'sha tilni bilish haqidagi sertifikat. Tilni o'rganish bosqichlari bor albatta. A1 darajadan masalan C1 darajagacha hozir sohalari bo'yicha so'raydi. B1 daraja aynan yuk mashinasi haydovchilari uchun, texniklar uchun, gastronomik sohalar uchun. B2 daraja aynan hamshiralar uchun parvarish sohasida ishlash istagida bo'lgan chet ellik mutaxassislardan so'raladi. O'zingiz nemis tilini yaxshi bilasiz. Mazkur yo'nalishda yanglishmasam ta'lim olgansiz. Shunday. O'rganish qiyinmi, qiyin emasmi? Ya'ni mana shu darajadagi sertifikatni olish qancha vaqt talab etadi? Hozirgi zamonda til o'rganish uchun alohida programmalar ham mavjud. A1, A2 darajagacha chiqish uchun hozirgi kunda 3-4 oy yetadi. B1 darajaga chiqish uchun demak 6-7 oy, kimgadir 8 oy kerak bo'lar. Yoshroq bo'lsa o'rganish jarayoni osonroq. Yoki bunda to'siqning o'zi yo'qmi? Nemis tiliga agar qo'llaydigan bo'lsak, yosh yoki qanaqadir bunga bir to'siq yo'q deb o'ylayman, chunki odamni qobiliyati masalan o'zida harakat qilgan odam masalan bir martada tushunmasa yoki bir martada o'rganib keta olmasa unga 10 marta vaqt sarflashi mumkin. Keyinchalik doimiy ishga ega bo'lish uchun vaqt sarflab tilni o'rgansa bu arziydigan. Maosh shunga yarashami? Sohalarga ko'ra belgilangan oylik maoshlari gastronomik sohalarda 1800 evrodan boshlab. Texnika sohalari bor yoki umuman olganda yuk mashinasi haydovchilari uchun belgilangan summa shu nettoda shu 1900-2000 evrodan boshlab. Hamshiralar. Ya'ni bu bir oylik. Bir oylik summasi. Parvarish sohasi aytaylik 2100-2200 evrodan. Hamshira sohasida agar Germaniyada shu tasdiqlangan hamshira sifatida ishlash uchun ishlab topgan oyligi bir oyda 2300 evrodan boshlab. Yotoq masalasi qanaqa? Misol uchun 1800 evro olish mumkin, lekin ijaraga to'laydigan bo'lsa, oyligini olgandan keyin shu ijara summasini yoki oziq-ovqatni o'zini sotib olish kerak bo'ladi. Ijara summasi ham shu federal yerlardan kelib chiqib 200 evrodan 500 evrogacha, ba'zi bir federal yerlar bor 600 evrogacha oyiga to'lash kerak bo'ladi ijarasiga. Oziq-ovqatiga 200-300, kimdir 400 evro. Biz yurtdoshlarimiz Germaniyada birinchi, ikkinchi yoki keyingi 6 oy davri ichida oilasini olib ketish uchun ham alohida hujjatlarni taqlab Germaniyada o'zini oilasi uchun sharoit yaratib berishi mumkin. Ishlagan davrda? Ishlagan davrda. Oilasi bilan o'sha yerda istiqomat qilishi mumkin. Albatta. Oilasini ko'chirib olib ketish degan tushuncha ham bor. Biz bilan hamkorlikka ega bo'lgan Germaniyaning shu salohiyatli ish beruvchilari hozirgi kunda ular ham shuning tarafdoriki, chet eldan kirib boradigan mutaxassis oilasi bilan birga yashasa, demak, ishlash standart yoki ishlash sifati yo'qolib qolmaydi. Demak, oilasi yonida, bola chaqasi yonida, bolalar bog'chasiga boradi, tekin maktabga boradi bepul. Albatta, ular uchun ham alohida sharoit yaratib beriladi. Endi oilasini olib ketish uchun ham albatta o'zining parametrlari bor. Ishlagani ketdim deb birdan oilasi bilan
birdaniga olib keta olmaydi hozir kungacha. Endi bu imkoniyat yo'q. Topayotgan oyligi aytaylik 2000 euro bo'ladigan bo'lsa, bitta joyda masalan ijara olish kerak. Ikkita farzandi bor, ayoli bor yoki turmush o'rtog'i bor. 4 kishi bo'lib boradigan joyda, demak, yashash kvadrat metrlari ham aynan shu Germaniyaning standartlaridan kelib chiqib, har birta jarayoniga javob berish kerak bo'ladi. Ya'ni maosh ham shunga muvofiq bo'lishi kerak. Endi maosh muvofiq bo'lishi uchun o'sha mutaxassis tilni mukammal bilish kerak, o'sha yo'nalishi bo'yicha tajribaga ega bo'lish kerak. Germaniyada yashash uchun yashash guvohnomasini olgan bo'lish kerak bo'ladi. Deylik, oddiy mutaxassis sifatida borib ishni boshlasa va o'sha yerda shu ishini yaxshi bajaradigan bo'lsa, demakki, ishida ham o'sishi mumkin. Albatta. Karyera o'sishi deymiz, to'g'rimi? Albatta. Ya'ni faqatgina bordi, yaxshi ishladimi, yomon ishladimi, shu bir xil ishni 1 yil, 2 yil bajaradi emas. 2020 yildan beri shu xavfsiz, tartibli qonuniy mehnat migratsiyasini yo'lga qo'yganmiz. Albatta, biz O'zbekistonda ham yurtdoshlarimiz uchun bir qancha loyihalarni ishlab chiqamiz. Germaniyadagi hamkor tashkilotlar bilan O'zbekistonda birinchi til o'qitishni yo'lga qo'yamiz. Agar tilni o'qib tayyor bo'lib kelgan mutaxassis to'g'ridan-to'g'ri masalan ish beruvchiga yollaymiz va u Germaniyaga ketish uchun kerakli hujjatlarni qiladi. Albatta, u yerda malaka oshirish joyida bo'ladi. Demak, belgilangan vaqtlarda malaka oshirgandan keyin ularning oyligi ham sezilarli darajada ko'tarilishni boshlaydi. Ya'ni u yerga borgandan keyin malaka oshirish jarayoni davom etadi. O'zining sohasida malaka oshirish kerak bo'ladi. Bu ixtiyoriymi yoki shu dasturga muvofiq? Umuman olganda bu ish beruvchi tomonidan bu tashabbus bilan chiqiladi doimiy. Buni majburiy desa ham bo'ladi aslida olganda, chunki soha egasini belgilangan vaqtlarda malakasini oshirish, demak, o'sha ishlab chiqarish yoki umuman olganda xizmat ko'rsatish sohalarida yutuqlanib beradi. Bitta misol keltirishim mumkin. O'tgan yil sentyabr oylarida Germaniyaga bir tashrif bilan bordik-da, u yerda o'zimiz tomonimizdan yuborilgan fuqarolarimiz, o'zimizning yurtdoshlarimiz u yerda gastronomik sohalar bilan hozir o'zini faoliyatini olib boryapti. 2020 yil, 21 yillarda yuborgan o'zimizning yurtdoshlarimiz hozirgi kunda bo'lim boshlig'i yoki jamoa boshlig'i sifatida o'zini ishlarini boshlashgan. Ishlash istagida bo'lganlar qayerga murojaat qilish kerak va o'ziga xos qandaydir tanlov bo'ladimi? Aynan Germaniya davlatida ishlash istagida bo'lgan yurtdoshlarimiz tashqi mehnat migratsiyasini markaziy apparatiga Toshkentdagi yoki bizi har bitta viloyatlarda bittadan mintaqaviy filiallarimiz bor. Darvoqa yosh bo'yicha chegara bormi? Yosh bo'yicha albatta chegara bor. 18 yoshdan 40 yoshgacha. Nemisni o'rganish davomida ham bizga agar murojaat qilishsa, biz doimo ro'yxatga olib qo'yamiz va vaqti-vaqti bilan so'rab ulardan, demak, sertifikatga ega bo'ldingmi yoki yo'qmi degan savollarni qo'yib, oxiri ro'yxatni shakllantirib, ish beruvchi bilan bo'ladigan tanlovlariga jalb qilamiz. Albatta, ish beruvchi ularni ko'p hollarda hozirgacha masofadan turib, onlayn ravishda Zoom platformasi orqali suhbat qiladi. Aytaylik, texnika yoki shunaqangi bir yo'nalishlar bor. Ularni O'zbekistongacha kelib, amaliy tanlov jarayonlarini ham olib boradi. Ish hammaga yetadi. Hozirgi kunda bizga O'zbekistonga berilgan vakansiyalar soni kundan kunga ortib boryapti. Lekin bu talablarga mos ravishda murojaat qilgan, umuman biz o'zimizgacha yetib kelgan yurtdoshlarimiz afsuski kam. Kimdadir bizda yo'q bo'lgan vakansiyalar, masalan, aytaylik bir yurtdoshimiz boshqa bir sohani o'qigandi, demak, o'sha sohada yillab tajribaga ega. Unda til bilimi ham bor. Albatta, aynan shu soha bo'yicha ham Germaniyada tegishli vakansiya, bo'sh ish o'rinlarini topishga ham biz harakat qilamiz va o'sha Germaniyadan o'sha eng potensial ish beruvchilarni qidirib topamiz. Ya'ni aytmoqchisizki, taklif etilayotgan ishda deylik, meni yo'nalishim yo'q bo'lgan taqdirda ham, misol uchun yo'q bo'lsa-da, lekin men yaxshi mutaxassis bo'lsam, sizga murojaat qilishim mumkin. Albatta. Va siz Germaniyada mana shu yo'nalishda ham talab bormi yo'qmi aniqlashtirib berasiz. Albatta. Va ko'maklashasiz ish topishga. Individual tarzda ham biz yondoshamiz albatta. Demak, bizda yo'q vakansiyalar ham bor. Masalan, o'zimizda bir yurtdosh kelyapti, demak, mani yo'nalishim shu, tajribam shu, til bilimiga egaman, sertifikatim bor. Bizda shu hollarda agar bo'sh ish o'rni bo'lmasa, Germaniya davlatida biz doim hamkorlarga murojaat qilamiz yoki umumanda yangi hamkorlarni qidirishni davom etamiz. Taqdim etgan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Dasturimiz davom etadi. Nafaqat chet elda ishlash, balki yurtimizda yirik loyihalarni amalga oshirish, xalqaro hamkorlikni rivojlantirishda xorijiy tilni mukammal bilish asosiy omillardan biri.
Mazkur o'quv yili boshidan umumta'lim maktablarida turli mamlakatlardan kelgan mutaxassislar dars bera boshladilar. Ushbu loyiha keng qamrovli bo'lib, uzoq muddatga mo'ljallangan va respublikamizdagi barcha ta'lim muassasalarida joriy etilishi ko'zda tutilgan. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mazkur loyihaning samarasi endi qanaqa? Albatta, endi samarasi haqida gapirishimiz mumkin, lekin biroz erta deb hisoblaymiz, chunki hali yil yakunlanmadi. Lekin shunaqa bo'lsa-da, har chorakda o'quvchilar, ota-onalar, o'qituvchilar orasida so'rovlar o'tkazish, maktablarga, ya'ni jalb qilingan mutaxassislarga nisbatan fikrlar, ularni faoliyatiga nisbatan fikrlar albatta o'rganib borilmoqda. Va nimalar deyshyapti endi? Fikrlarning asosiy qismi bu pozitiv fikrlar. Ayniqsa ota-onalarni ko'ngli rosa to'lib gapirishyapti. Jalb qilingan o'qituvchilar o'z farzandlariga qanaqa yaxshi ta'sir ko'rsatayotganligi, o'sha uyda ham kerak bo'lsa ota-onalarni ham majbur qilib shu tilda gapirishga, o'rganishga o'quvchilarimiz sabab bo'layotganligini biz xatlardan, murojaatlardan ko'ryapmiz. Well, greetings. My name is Mr. Mamor. My name is Daryl Johnston. Hi, my name's Nicola Page. Okay, my name is Nigel Wilson. I am from the greatest city on earth, New York City. I'm from the United Kingdom. I come from the United Kingdom. Well, the students are amazing. From the youngest students to the older students, they're all really ready to learn English because this is going to be the future of Uzbekistan. If I were to describe Uzbek students in one word, I think I would describe them as being ambitious. Ularning dars o'tish tizimlari ham juda ham qiziqarli va quvnoq. Darslar juda ham qiziqarli. Qisqa vaqt ichida juda ko'plab so'zlar o'rgandik. Menga eng yoqayotgan tarafi biz ingliz tilida so'zlarni to'g'ri talaffuz qilishni o'rganamiz. Biz ko'p xursandmiz ki biz O'zbekistonga kelganmiz. Biz o'qituvchimiz bo'lsa. And I'm hoping for the best for my people in the future. Rahmat, sog' bo'ling. Xorijlik o'qituvchilar faqatgina darslar jarayonida o'quvchilarga yordam bermasdan, ular darsdan tashqari to'garaklar ham tashkil qilishadi. Shu to'garaklar doirasida yosh yoki sinf chegaralanmagan. Bundan tashqari ular mahalliy o'qituvchilar uchun seminar, trening, masterclasslar ham tashkil qilishadi. Bu degani maktabdagi jamoa ham, o'quvchilar ham hammasi xorijlik mutaxassislardan birdek manfaat olishmoqda. Hatto maktab direktorlari ham. Hozirda 500 nafar xorijlik mutaxassis jalb qilingan maktablarga. Va e'tiborlisi bu ixtisoslashtirilgan maktablar emas. Yo'q, bu asosan umumta'lim maktablari va shu narsani aytib o'tishimiz kerak. Birinchi bosqichda bu Toshkent shahar asosiy qismi Toshkent shahardagi maktablarimiz. Bundan chiqdi keyingi bosqichda viloyatlarga ham yuboriladi. Albatta, keyingi bosqichda reja qilingani viloyatdagi umumta'lim maktablariga xorijlik o'qituvchilarini jalb qilish. Ya'ni shu imkoniyatni viloyatda tahsil olayotgan o'quvchilarimizga ham yaratib berish. Yana qancha nafar mutaxassislar jalb etilishi? Sonlar kesimida aytadigan bo'lsak, bu o'zi loyiha uzoq yillarga mo'ljallangan bo'lib, har yili xorijlik mutaxassislar sonini 500 taga oshirib borish maqsad qilingan, lekin kelasi o'quv yilida bu sonni 3 barobarga oshirish, ya'ni 1.5 mingta xorijlik mutaxassislarni jalb qilish vazirlik tomonidan maqsad qilib olingan va ularning asosiy aksariyat qismi viloyatlardagi maktablarga taqsimlanadi. Chekka hududlardagi maktablar ham qamrab olinishi ko'zda tutilganmi? Loyiha oxiriga borganda respublikadagi hamma maktabda hech bo'lmasa bittadan xorijlik mutaxassis bo'lishi maqsad qilib olingan. Ayni paytda mutaxassislarning asosiy qismi ingliz tiliga ixtisoslashtirilgan. Keyingi bosqichlarda boshqa xorijiy tillarni ham qamrab olish hozirgi nazarda tutilgan. Hozirgi holatga ko'ra asosiy qism ingliz tili, to'g'ri aytdingiz. Lekin shunga qaramasdan boshqa til mutaxassislari ham jalb qilingan, ya'ni fransuz tili, nemis tili mutaxassislari ham hozir umumta'lim maktablarda faoliyat olib borishmoqda. Va bunda tillarni xilma-xilligini oshirib borish va o'qituvchilar sonini ko'paytirish albatta maqsad qilib olingan. O'zbekistonga jalb qilingan xorijlik mutaxassislar asosiy qismi yuqori malakaga ega bo'lgan, xalqaro tajribaga ega bo'lgan, kamida 2-3 davlatda shu paytgacha faoliyat olib borgan, ya'ni pedagogik faoliyat bilan shug'ullangan va dunyoda ushbu sohada nima yangiliklar bo'lyapti, qanaqa o'zgarishlar bo'lyapti, hammasidan yaxshi xabardor bo'lgan insonlar. Ya'ni tanlov asosida jalb etilgan mutaxassislar. Albatta. 500 nafar o'qituvchini biz 17 ming bizga kelib tushgan arizalar orasidan saralab olganmiz. Ya'ni bu ishsiz qolgan mutaxassislar emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Xalqaro o'qituvchilarimizni hattoki o'sha yuqori darajadagi o'sha PhD yoki DS ilmiy darajalar ham mavjud. Bonjour tout le monde. Bonjour, monsieur. Les gens. Les gens. Oui, très bien. Le musée Le Louvre. Vous vendez.
Xorijiy tillarni o'rgatish borasida yana qanday yangiliklarni joriy etish nazarda tutilyapti? Mana shu o'quv yilidan boshlab juda ham katta o'zgarish deb aytishimiz mumkin. Respublika turli hududlaridan chekka hududlarni ham qamrab olgan holda ikkitadan xorijiy til o'qitish amaliyoti joriy etildi. Ya'ni maktabda shu paytgacha qaysidir maktab ingliz tili faqat bitta xorijiy til sifatida yoki fransuz tili bitta xorijiy til sifatida o'qitib kelingan bo'lsa, tanlov asosida hozir maktablarimizda ikkitadan xorijiy til o'qitilish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Bunda 7-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar uchun ikkinchi xorijiy til o'qitish amaliyotini ham yo'lga qo'yish boshlandi. Xohishiga ko'ra, misol uchun ingliz tilini tanlashi mumkin yoki boshqa tilni tanlash mumkin. Bu albatta maktab ehtiyojlaridan, maktab imkoniyatlaridan va o'quvchi va ota-onalarni xohish qiziqishlaridan kelib chiqdi. Mutaxassislar yetarlimi? Hozirda hamma maktablarimizda o'sha 208 ta deylik, birinchi bosqichda joriy qilingan maktablarimizda mutaxassislar yetarli. Bu qanday tillar? Bu nemis tili, fransuz tili, xitoy tili, koreys tili, yapon tili. 6-ta til. 6-ta til qo'shimcha til sifatida qabul qilindi. 23-24 o'quv yilidan, ya'ni hozir o'zi boshlangan o'quv yilidan boshlab yangi ishga qabul qilinayotgan pedagoglar xorijiy til yo'nalishi bo'yicha kamida B2 darajadagi sertifikat taqdim qilishlari majburiy. Til bilish sertifikatiga aylantirilgan. Faoliyat ko'rsatayotganlar ham, faoliyat ko'rsatayotganlari kelasi o'quv yildan ustoz bo'lish istagida bo'lgan yoshlar ko'pmi? Albatta. O'quv kurslarida dars bergani ma'qulroq dedimi? Hozirgi kunda umum ta'lim muassasalarida faoliyat yuritish ham o'quv markazlarida faoliyat yuritish bilan raqobat qila olyapti deb aytishimiz mumkin. Chunki maktablarda ham o'qituvchilar yaxshi maoshlar olishmoqda. Ular o'zlarining bazaviy maoshlaridan tashqari xorijiy til yo'nalishida bo'lsa, belgilangan til sertifikatiga ega bo'lsa 50%gacha ustama olishlari mumkin. Agarda ularni malaka toifalari yuqori bo'lsa, unga yarasha yana qo'shimcha ustamalar beriladi, rag'batlantirish mablag'lari. Undan tashqari vazir jamg'armasidan vazir stipendiyasi bor alohida. Hammasini qo'shib hisoblaganda hozirgi kunda maktablarda ham kuchli pedagoglar o'quv markazlaridan kam maosh olmayapti deb aytishimiz mumkin. Ya'ni maktablarga qaytayaptimi yana? Albatta. Aynan o'sha xorijiy til yo'nalishida qaytish juda ham katta ko'rsatkichlarga ega. Turli xil tanlovlar, olimpiadalar, xalqaro darajadagi olimpiadalar ustida ish olib borilmoqda. Yaqinda ko'p joyda shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovi O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun o'tkazilgan tanlov g'oliblari Londonga 70 nafar o'quvchi va ularning 14 nafar ustozlari uchun ta'lim sayohati tashkil etildi. Bu respublika bosqichiga chiqqan barcha jamoa a'zolari uchun tashkil etildi. Mana bu o'quv yili uchun fevral oyidan yana start berish arafasida turibmiz. Bu arizalar kelib tushgan maktablardan. Oddiy maktablar. Albatta, bu tanlovda ham faqat oddiy maktablar, umumta'lim maktablar ishtirok etishadi. Hozirgi kunga natijalar, saralangan natijalar haqida gapiradigan bo'lsak, 6000 dan ortiq maktablardan arizalar kelib tushgan. Sovrin miqdori ham kattagina va final bosqichida qo'yiladigan sovrinlari qiymati ham baland hisoblanadi. Va bunda bitta ingliz tili emas, nemis, fransuz, ingliz tillaridan maktablar ishtirok etishi mumkin va jamoaviy tanlov, ya'ni bu yerda 5 ta maktab o'quvchisi o'zaro, ya'ni o'sha maktablar o'quvchilari bilan bellashishadi. Har bir maktabdan 5 nafar o'quvchi. 5 nafar o'quvchi. Undan tashqari faqatgina o'quvchilar emas, balki maktabni ko'rsatayotgan ko'rsatkichlar ham inobatga olinadi. Maktabda faoliyat yuritayotgan o'qituvchi pedagog tarkibining naqadar kuchliligi, ya'ni ular qanchalik toifa sertifikatlariga egaligi yoki til bilish sertifikatlariga egaligi yoki maktab tomonidan tillarni o'rganish uchun qanaqadir xizmatlar yoki o'quv markazlari ochilganligi va shunga o'xshash boshqa fan olimpiadalarida natijalar ko'rsatganligiga qarab ham maktablar ham alohida baholanadi va bu hammasi birgalikda umumiy bahoni keltirib chiqaradi. G'olib bo'lgan maktab ustozlari o'quvchilar bilan birga boradimi Londonga? Albatta, 2 yildan buyon bu tanlovni, o'sha final bosqichiga chiqqan ustozlar o'z
o'quvchilar bilan birga bir haftalik ta'lim sayohatiga yuborilyapti. Xulosa qilish mumkinki, agar xorijiy tilni o'rganish istagida bo'lsa, shu borayotgan maktabida ham mukammal bilimga ega bo'lishi mumkin. Albatta, oddiy umumta'lim maktablarida ham o'sha sharoitlar, ya'ni o'sha ixtisoslashgan maktablarda qilingan sharoitlarni yaratib berishga qaratilgan. Taqdim etgan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Ertaga aynan shu vaqtda yana uchrashguncha omon bo'ling.